Salom alaykum azizlar. Mana bugungi pishirig'imizning nomini men olmali shirin somsalar deb nomladim. Kerakli masalliqlar mana ekranda yozilgan. Videoning tagida ham yozib qoldiraman. Mana idishimizga sutimizni ilitib quyamiz. Ichiga tuz, shakar, o'simlik yog'i, дрожжи, битта тухум ва бир дона тухум оқ солинади, сарғини эса суртиш учун олиб қўямиз. Мана энди ҳаммасини яхшилаб аралаштирамиз. Энди эланган ун солинади. Унлар ҳар хил бўлади, шунинг учун сизларга кўпроқ ёки озроқ кетиши мумкин. Менга 900 грамм ун етарли бўлди. Mana endi 5-6 daqiqa xamirimizni yaxshilab mushlaymiz, pishitamiz. Xamirimiz o'rtacha yumshoqlikda bo'lishi kerak. Mana xamir tayyor bo'ldi, endi ustini sellofan paket bilan yopib, iliqroq joyga 40 daqiqaga qo'yamiz. Xamirimiz tinguniga qadar ichidagi olmali qiymamizni tayyorlaymiz. Buning uchun bizga 4 dona olma kerak bo'ladi. Olmalarni tozalab, mayda to'rtburchak shaklida to'g'raymiz. Endi qizigan tovaga sariyog' solinadi. Olmalarim nordon shirin bo'lgani uchun 4 osh qoshiq shakar soldim. Agar sizlarning olmalaring shirin bo'lsa, 3 osh qoshiq shakar yetarli bo'ladi. Endi to'g'ralgan olmalarni solib, baland olovda qovuramiz. Qovurish jarayonida olmalarning suvi chiqadi. Mana shu suvlari parlanib ketguniga qadar qovurishni davom ettiramiz. Tabga ko'ra, xohishlaringa ko'ra dolchin solishlaring mumkin. Mana olmalarning suvi qolmadi. Endi bu olmali qiymamizni sovutishga qo'yamiz. Mana xamirimiz oshib chiqdi. Ichidagi havosini chiqarib tashlaymiz. Endi stol ustiga qo'yib, mayda 20 ta bo'laklarga bo'lib olamiz. Mana zuvalachalarimiz ham tayyor bo'ldi. Endi har birini dumaloq shaklda yoyib olamiz. Mana hamma zuvalalarimizni yoyib oldik. Endi idishimiz ustidan ozroq un sepib, birinchi bitta yoyilgan xamirimizni qo'yamiz. Ustidan uy haroratidagi sariyog' surtiladi. Ustidan ikkinchi xamirimizni qo'yamiz. Yana sariyog' surtiladi. Mana shu tarzda 10 dona yoyilgan xamirimizni birin-ketin ustma-ust taxlab chiqamiz. Har birining orasiga albatta sariyog' surtiladi. Mana xamirimizni ustma-ust taxlab oldik. Endi ustini sellofan paket bilan yopib, 30 daqiqaga muzlatkichga qo'yamiz. Qolgan 10 dona xamirimizni ham xuddi mana shu tarzda ustma-ust taxlab, uni ham muzlatkichga qo'yamiz. Xamirni muzlatkichdan olib, yupqa qilib yoyib olamiz. O'rtacha yupqalikda yoyiladi, juda ham yupqa bo'lib ketmasin. Bu xamirimiz qat-qatli qatlama xamir bo'ladi. Xamirni yoyib olgach, rulet shaklida o'raladi. Endi yana bo'laklarga bo'linadi.
Ana endi bu olmali shirin somsalarimizni o'tta videoda ko'rib turganlaringdek tugib chiqamiz. Shirin somsalarimizni ham tugib oldik. Endi tuxum sarig'ining ichiga bir osh qoshiqda sutni quyib, mana shu aralashmani somsalarning ustiga surtib chiqamiz. Juda ham ko'p surtilmaydi. 180 daraja issiqlikda 30-35 daqiqa pishiramiz. Albatta, hamma o'zining gaz duxovkasiga qarasin. Mana ajoyib yumshoqqina, qat-qatli shirin somsalarimiz ham pishdi. Mana ichlarini ham ko'rib turibsizlar. Mana qadrli do'stlar, yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda sizlar bilan yana ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.